Albatta bu borada sizlarning eng yaxshi kunlaringiz va to'y bazmlaringizni o'tkazishda Donor Cinema sizlarga yordam beradi va Ziyola Pazralini jamoasi esa hamisha sizni baxtli kuningizda xonadoningiz mehmoni. Unutmang, siz tabriknoma murojaat qilmoqchi bo'lsangiz mana bu raqamlarga. Agar professional darajada to'y bazmlarini o'tkazish uchun sizga zo'r syomkachilar kerak bo'lsa, albatta Donor Cinema sizga bu borada yordam beradi va mana bu raqamlarga murojaat qiling. Mehribon nevaralari Zarif va Darshidjon nomlaridan tabriklaymiz. Ko'rib turgan mana shu chiroyli sovg'alar ushbu insonimiz uchun tayyor bo'lsin. Uzhits.net taqdim etadi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshoning topilmaydi. Mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshoning topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshgan ular ko'zing. Ular ketganda bu yanglig' zor ostonang topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshgan ular ko'zing. Chehrangga so'lmasin, hamisha kursin. Niyatlar doimo ijobat bo'lsin. Allohim o'zi sizni qo'llasin. Bugungi kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aziz onajonlarimiz, aziz opajonlarimiz, latofatli dilbar kelinjonlarimiz. Mana shu fayzli dasturxon atrofida bir niyat ila o'tirgan aziz mehribonlarimiz. Biz Ziyola Pazralini jamoasi bugun oringizda juda bir insonimiz, mehribon onamiz, Mahbubona jonimizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklash uchun keldik. Kunlaringiz bo'sh bo'lsa, mana shu inson uchun bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Assalomu alaykum onajon, muborak bo'lsin deymiz. Bilasizmi, kimni nomidan tabriklash uchun kelganimni? O'zlari aytdilarmi? Aytdilarmi? Surpriz bo'lmoqda sizgami bo'lsa? Albatta, bugun men sizni nevarangiz Zarifjon va Zarsiyajon onalardan tabriklash uchun keldim. Bugungi mana shunday chiroyli ulug' kuningizni hayotingizning eng go'zal nuqtasiga aylanishi uchun sizni mehribon nevaralaringiz xursand qilishga harakat qilib, bir biridan ajoyib sovg'alarni o'z qo'llari bilan tayyorlab bizga jo'natdilar onajon. Mana shunday ulug' kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Aynan Zarifjon
nomlaridan ko'rib turgan mana shu chiroyli sovg'ani o'zlarining qo'l mehnatlari orqali mehribon meni farishta vujudim uchun deb yasaganlar ekanlar. Qabul qilasiz mana shu sovg'ani. Ilohim mana shu har bir qilayotgan naqshlarda sizni Allohdan umringizga umr so'rab yasagan chiroyli sovg'a doimo xonadoningizga fayzu baraka olib kelsin. Qarsaklar bilan topshiramiz. Farishta yuzligim doimo bolalar sabab bugun qaysi mantiqiga qanday darajaga erishgan bo'lsam baribir mana shu oltin duolar sababli baxtimizga doimo sog'u omon bo'lsinlar va juda ham yaxshi ko'rishimni har bir aytgan gaplariga har bir qilgan duolariga albatta meni nomimni ham olishini iltimos qilaman. Albatta sizni hajga olib boraman deb o'zlariga maqsad qilgan ekanlar inshaalloh bu niyatlarga erishsinlar deymiz. Sabab birga kelib mana shunday chiroyli kunlar kelsa siz ham men ham holjona bo'ldim degan so'z bilan xursandchilik bilan bu chiroyli kunlarni yana bir bor o'tkazaylik deyman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deyman. Hamat nomidagi chiroyli sovg'amizni ham sizga topshiramiz. Ushbu ikki nafar mehribon nevarangizni bor mehrlaringiz so'rib tayyorlangan bu shirinligimiz siz uchun doimo hayotingiz shirin bo'lsin. Qarsaklar bilan topshiramiz. Bugun bir chiroyli
ajoyibli dasturxon atrofida, sizning sharafingizga yozilgan dasturxon atrofida eng yaqin insonlaringiz jam bo'lishgan ekan. Inshaalloh kelasi yil ham bu dasturxon ochilsin va uni atrofida esa barcha azizlaringiz bo'lishini chin dildan istagan holatda. Keling azizlarimiz, endi esa bugungi mana shunday chiroyli kunimizni hayotimizning eng go'zal nuqtasiga aylanishi uchun ushbu insonlar bilan barchangizni esdalikka rasmga chaqiraman. Marhamat azizlarim. Shandu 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 shand
ببینم که ایلو با نقل عمرتون از جوانی بهرابر گردن نهایی قامتتون از باب دوران پرسمر گردن به هر جای قدم مونید تبی بویتون سی مزر گردن تبسون گردنید آلم منور گردن ایلو جان باز یک بار میگویم ایلو با همین خیلی دبرهوی دوستان با فقط گردید من همین خیلی همه همه تیش تورو یا میهر و محبتش به شما لویق هستید و تا آخری عمرتون همین خیلی خورسند همین خیلی زیبو گردید و بزرگ خلوات فرزندوی میهر فرزندوی بزرگ خلوم شما من همه فرزندویش با یک چکلی بویا فرزندوی نمز تربیه کردید چکلی که خودتون همه وقت همین خیلی همه وقت میارزید و فرزندوی نمز فرزندوتون من ببینید من این روز همه خود تبریکو شون من هم خود گفوی نمز شون تو حد تو رو بعده دوستش میخوادی و اونه کرده حجی به ببرید بوده ایلوی من همین نیتو تو من همه خسته گرم دوید رو فبرخ سیحت و سلامت باشد و ایتی رحمت دیمز جمعی که این گذر تلک داریگیز این چرای نیت داریگیزی جو باید برسن دیمز بگی مناشونی وفتی کنن داریگیز کم برگونیگیز چون غنیمت اکیم بو غنیمت حیات بزدن قول دیگن فقط یخشلیک ازگولیک شیرین سوز و اعتبار در زیرو قولمز در چرای ساغمز برسن یا تلمز در شیرین سوزمز برمزن بنا ساغنه برشنی که هیچ کم کرگی یا در شده اکیم اوتی اوتی که مناشو عمرمز در برمزگی اعتبار بی بولیلی شیرین سوز بولیلی شده که نبوز این کت ساغنه برگیم بولمز زیرو بیجز اعتی مگیم درستلر یخشلرنه اوائلر ساقنه سلام دیگن سوزنیم سلماغن آقلن اولگنگه یز سال یغلب ترگونجا اونه ترگیده بر ساعت یغلن همیشه مناشده برگنگزگه میخر آقبت اهلیلیک تو تولی هیچ قچر بخول مستن البته نیبرگنگز بختی گوالنگز بختی گینه بر ساعت و سلامت بولی تولیگن کنیگز مبارک برسدیا سدر بلان سمیمی آنه زیرا قبلیه بودی رحمت